To'xtang. Hozir men buni javobini men sizga tahlil qilib beraman. Ya'ni o'qishga kiromading degan tamg'a, siz aytingizki, o'qishga kiromading degan tamg'ani qanday ko'tarib yuraman? Keling do'stim, siz mana shu yerda xato qilyapsiz. O'qishga kiromading degan tamg'ani ko'tarib yurishdan ko'ra siz imtihonsiz ta'limni, oddiyroq universitetlarni yoki qo'shni mamlakatdagi universitetlarni o'zingizga ravo ko'ryapsiz, to'g'rimi? Lekin bu siz noto'g'ri yo'lga ketayotganingizni dalolat beradi. Nimaga? Nega o'zingiz ustingizda ishlab, men ham qodirman kuchli universitetga kirishga demayapsiz? Nega yengil-yelpi hayotni boshlayapsiz hozirdan? Ertaga hayotda nima bo'ladi? Hayotda ham yengil-yelpi hayot qidirishni boshlaysizmi? Keling shu joyda achiq bo'lsa haqiqat, ozgina o'zingiz ustingizda ishlang va imtihonli raqobat bilan kira oladigan universitetga o'zingizning kuchingiz bilan kiring. Kelajagingiz uchun, hayotingizda to'g'ri yo'l tanlash uchun, farzandlaringizga to'g'ri tarbiya berish uchun ham yengil-yelpi hayotdan voz keching.